Bu sizning uyingizmi? Ha, bu mening uyim. Shu uyni juda ko'p izladim. Qayerdan topsam ekan shinam va chiroyli uy yashash uchun? Yo'q, bu uylar bo'lmaydi. Menga yaxshirogi kerak. Hammasi qimmat-ku. Nima qilsam bo'ladi? Qayerdan topsam bo'ladi? Xayriyat, topdim yaxshi uy sotadigan kompaniyani. Bugun albatta orzuyimdagi uy topaman. Mana shunaqa qilib shu uyni topdim. Juda ko'p uylarni qarab chiqdim va juda ko'p kompaniyalarni ko'rdim, lekin eng zo'ri arzon va shinam uylar kompaniyasi bo'lib chiqdi.